Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana sizlarga shunday taksi xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, JAC mashinalari bor ekan. M4 10 odam, 11 odamlik sayohatga, dam olishga, таможня larga keladigan bo'lsangizlar, bemalol murojaat etsangizlar bo'ladi. Mashinalari toza ekan. Bu M4 dan necha mashina bor dedingiz? Bundan ikkisi bor, M3'ten. Bundan M4 dan ikkisi bor ekan, M3 dan uchisi bor ekan. Bemalol murojaat etaverasizlar. Tenda telefon nomerlarini qoldiraman. Ochib bering ichini. Bu mashina ichilari akkuratniy ekan beri. Biz ham o'zlarimiz ham hozir shu mashinada keldik. Toza ekan. Bemalol murojaat etaverasizlar. Xorazm Toshkent bo'ylab taksi xizmati kerak bo'lsa aytaverasizlar. Dam olishga chiqasizlarmi? Nera bo'lsam. Yaxshi, yaxshi. Bu yerga olib boraveraman dedi. Pullarni arzon etib kelishib olib boraveraman dedi. Telefon nomerini shu yerda pastda qoldiraman. Telefon etib, gaplashib, pulini kelishaverasizlar. Layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar.